Hozir mana Pyontekka, melisaxonaga keldik. Hamma dokumentlarini olib keldik. Mana ID karta, O'zbekiston nima, Koreya права, O'zbekiston pasport, hammasini olib keldik. Kiramiz, melisadan ruxsat olib, keyin morgxonaga boramiz. Hozir morgxonaga boruvdik, bermadi. Melisadan ruxsat olib keldi. Endi kirib ketyapmiz chetga. Keling. Melisaxonaga keldik. Melisa aytyaptiki, sizlarga, dedi, marhumani berolmayman, dedi. Chunki, dedi, bu nimasi bor deyapti, anaqa. Qarindoshi yo'q, buni bola ham hech kim bo'lmaydi. Mana bu yonidagi, siz ismingiz nima edi? Sirojiddin ham hech kim bo'lmaydi. Ya eri bor, na qarindoshi bor. Man tanishiman desam, tanishsan, qarindosh emassan, senga berolmaymiz, dedi. Keyin men aytdim, bo'lmasa elchixona orqali доверенность qilib olib kelsam, ruxsat berasizlarmi desam, ha, dedi. Sizga hozir man elchixonaga aytdim, ma'lumotni yetkazdim. Hozir elchixona sizga telefon qiladi. Koreyadagi elchixona balkim прямой qiladi, balkim O'zbekistondagi birorta xodim telefon qiladi. Kimdir bo'lsa, kim bo'lsa ham kimdir qiladi sizga. Davlat uyda o'tirasiz, sizni telefoningizga telefon keladi, sizga aytishadi, shu shu odamga, deydi, доверенность berasizmi, deydi. U odam man bo'lishim ham mumkin yoki mani sherigim bo'ladi, karis odam bo'ladi. Siz o'sha karis odamga beravering. Man mani hozir bitta o'lgan odam ko'p, man bu shahardan bu shaharga ko'chib yuribman-da hozir. O'sha narigi karis odamga siz доверенность berasiz elchixona orqali. Karis mani sherigim bilan birga biz kelamiz, mana shu melisaxonaga yana qaytib kelamiz. Keyin qizingizni o'sha полный tekshirib, nima sababdan olamdan o'tganligini keyin bizga aytishadi, qo'limizga qog'oz berishadi. Haqiqatda o'sha o'zini osib qo'yibdi deb документальный yozilgan qog'oz bo'ladi. Musulmonmiz, ko'p kutib o'tirolmaymiz desam, bo'lmasa, dedi, onasi o'sha доверенность bersin, tezlatamiz, dedi. Keyin yana bitta narsani onasiga aytib qo'y, dedi. Bu omonat gap, sizga aytib qo'yyapman. Aytyaptiki, onasi nima xohlayapti bizdan, dedi, mana tergovchilar. Keyin man aytdim, nima, ularga aytdimki, onasi, dedim, o'lim sababini точный bilishni xohlayapti, dedim. Desam, bo'lmasam, dedi, o'ylanib qoldida, qanaqasiga, deydi, uni birov o'ldirganmi, ataylab osib qo'yganmi yoki o'zini o'zi joniga qasd qilganmi, shu narsani точный tekshirib ber, deyapmanda man. Keyin bular aytdiki, o'sha kuni kimdir uni osib qo'ygan bo'lishi ham mumkinmi, deydi. Ha, dedim, bitta bolaga telefon qilgan ekan, o'sha o'layotgan paytda xirillagan ovozlari bor ekan. Keyin bu bola kirgan, undan oldin yana bittasi bilan urushgan, tortishgan, desam, kim bilan urushgan, deydi. Mana mani bola bilan, deb ko'rsatdim man. Desam, keyin bo'ldi, bo'lmasam, dedi, hozir biz mana shu ish bo'yicha mas'ul tergovchimiz, dedi, hozir bu yerda emas edi, ofisda emas edi, dedi. Man bu gapingni, dedi, o'sha onasini gapini, dedi, o'sha tergovchiga yetkazaman, dedi. Biz, dedi, o'sha o'lim sababini точный qilib, o'zini osgan bo'lsa, o'zini osdi deb, agar o'zini, aka, bu tomonga o'tib, agar o'zini osmagan bo'lsa, boshqa odam osgan buni deb turib ko'rsatamiz, dedi. Topib onasiga bilib beramiz, xavotir olmasin, dedi. Ha, bo'pti, dedim, chiqib keldim. Endi hozir aytyaptiki, o'sha elchixonadan доверенность olib kel, biz sani hujjatingni beramiz, olib ketaver, ya'ni morgxonadan olib chiqib ketaver degan hujjatni beradi. Keyin biz morgxonaga boramiz. Morgxonaga borishdan oldin kasalxonaga borib 1,5 million chiquvdimi, 1,5 million pulni berishimiz kerak. O'sha yarim soatcha nafas olmay qolib ketgan paytda sun'iy nafas berib, qimmat apparatlar ishlatgani uchun yarim soatga dollarda hisoblaganda 1000 dollardan oshiqroq pul chiqqanda, o'shani beramiz. Undan keyin morgxonaga borib, u ham kuniga 100 000 von atrofida yozadi, ularni beramiz. Undan keyin olib chiqib ketamiz. O'shandan keyin bizga 2 kun vaqt kerak bo'ladi. Yuvib kafanlab, pokistonlik ayollar bilan ham gaplashib qo'ydim. Yuvib beramiz, pulini olmaymiz, deyishdi. Xullas, endi agar ishimiz hozir siz доверенность da, sizga elchixona tezroq telefon qilsa, sizlar доверенность qilib bersalaringiz, keyingi hafta chorshanbalargacha ulgaymiz, inshaalloh. Qarang, mani odatim bunaqada, siz hozir umringizda bir marta farzandingizni, ya'ni qizingizni yo'qotyapsizda. Sizni 800 ta qizingiz yo'q, 500 tasini yo'qotgansiz, bu ma'lumotni bilasiz degani emasda. O'zi bitta qizingiz bor, bitta o'sha qizingizni yo'qotib o'tiribsiz. Siz bir xilgi ma'lumotlarni ertaga qizingizni qabrga qo'ygandan keyin bilishingiz mumkinda. O'shaning uchun man bunaqa temada har kuni yurganim uchun, siz bugun nimani o'ylayapsiz, bir haftadan keyin nimani o'ylaysiz, bir oydan keyin nimani xohlaysiz, hamma yoqda bilganim uchun, ertaga siz hozir jon achchig'ida qizingizni maytda Muzdek холодильник da turganiga sabr qilolmasdan "Давай, давай, olib kel, olib kel", deyaverasiz. Lekin ertaga qabrga qo'ygandan keyin mahalla ko'y, qarindosh urug', boshqa balo battar kelib olib, aqllilar ko'payadi. Keyin o'sha aqllilar ichida bitta aqlli chiqadida, "Balkim kimdir uni o'ldirgandir", desa, keyin siz shubha paydo bo'lib, anavi bolalarni o'sha issig'ida oxirigacha tekshirmabman deb turib, umringizni oxirigacha anaqa armonmi yo bir ichingizda g'ijil bir nima fikr qolib ketishi mumkinda. Shu bolalar hozir qarab turdi, manisi kecha mandan rosa xafa bo'ldi, bunisi ham hali hayron bo'ldi. Endi bular ham birinchi marta bu holatda turishibdi. "Baqa keling", dedim, "manaqa manaqa", deb hozir melisani oldida aytib yubordimda man borini. Endi masalan, haligi nima deydi, savob uchun yordam bergan bola bo'lsa, savobi 10 baravar qilib yozilsin, mani fikrim. Anglashilmovchilik yoki kimdir sabab bo'lib shu qiz vafot etgan bo'lsa, kim jinoyat qilgan bo'lsa, jinoyatiga javob bersin, mani fikrim. Ibtidoiy jamoa paytida yashamayapmiz. Qonun bor, milisalar bor, tergovchilar bor, kameralar bor, mana ovozlar yozilgan. Shuning uchun oxirigacha tekshiraylik aniq qilib, keyin ertaga birlaringga yov qarash qilib yurmanglar deyapmanda. Ajrini Olloh bersin. Biz o'zimizni ichimizdan nima o'tayotganini o'zimiz bilyapmiz, lekin shunda ham ana shu bitta muslima, mana u ayol, o'zimizni yurtdoshimiz, o'zimizni muslima opamiz, singlimiz deb turib harakat qilyapmiz. Mana shu bolalar qanaqa qiynalayotganimiz ko'ryapmiz. Hozir endi morgxonaga borib o'tirmaymiz, chunki mana u ruxsat bersa, keyin uni morgxonadan olib chiqamiz. Sizga qayerdandir telefon kelib, "Доверенность berasizmi?" desa, "Ha, beraman", deb kerakli dokumentlarini qilib, aytgan ishini qilib bering.